Kamera tayyormi? Abbos aka shoshmang, ozgina to'xtang. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Yaqinda IELTS natijangizni 8 ga yangilabsiz. Shu xususida ozgina bizga ma'lumot bera olasizmi? Bu 8 birinchi urinishda emas, birinchi urinish 2021-yil bo'lganda va unda 6 ni olgandim. Ya'ni 6 menga Janubiy Koreyaga magistraturaga o'qishga kirish uchun yetarli edi va undan keyin 6,5 oldim Janubiy Koreyani o'zida. Undan keyin 2024-yil buni 7 qildim va 2026-yil iyun oyida 7,5 qilib va 1 oy o'tgandan keyin 8 natijaga erishdim. Ustoz, bizning milliy sertifikatimizda siz natijalaringiz qanday? Sefer imtihonidan 4 marta imtihonga kirgan bo'lsam, 4 olasi ham C1 va eng yuqorisi 71. Ustoz, 2025-26 yil o'quv yilida o'quvchilaringizni erishgan natijalari bilan ozgina ma'lumot bera olasizmi? IELTS bo'yicha 10 dan ortiq talabamiz sertifikatlariga erishdi va ularning orasida eng yuqorisi 7. Multi-levelda esa 70 dan oshiq talabalarimiz B2 hamda C1 sertifikatlarini olishdi. Ularning ichida 5 tasi C1 va B1 olganlar ham 50 dan oshiq. Rahmat ustoz. Agar siz ham mana shunday tajribali ustozlardan bilim olishni xohlasangiz, Madina Bono o'quv markazini ushbu raqamlariga qo'ng'iroq qiling.